Nima edi? Tadbirkorlarni radar Ha, qo'yishiga radar bu. qo'ysin. Omadini bersin, qo'yaversin, lekin to'g'risini tadbirkorlikda qo'llab-quvvatlash yo'lidir, yo'q bu yoqda. Men ham qo'shilishim mumkin fikrga, lekin oddiy fuqaro haydovchi sifatida aytadigan bo'lsam, bu nima deydi? Juda yomon anaqa psixologiyaga ta'sir qilyapti-da odamlarni. Masalan, men o'zim ham yaqinda shunday bo'lib qoldiki, biz infrastruktura yetarli sharoit yaratmasdan turib, qamayqa radar qo'ydik, yana telefonda olib ana jo'natib yuborsa pul beradi. Bu qo'pol aytganda kazyollar jamiyatiga o'xshagan anaqa qilyapti-da. Man ham hamma qatori inson, man ham buni nima deydi, oddiy aytganda man ham endi nima deyman, bu deyman sotib qo'yman, uylik kazyollikku bu deb man ham aytaman to'g'risi. И man ham nima deydi, avvalo san kimgadir shuni qo'llayotgan bo'lsang, shuni o'rnida yo otang yo onang yo o'zing bo'lishini tasavvur qil, o'zingdan o'tkazgin, agar o'zingda og'rimasa shuni qil degan bo'lardi. Endi balki bu sinovdir odamlarim uchun, lekin man shuni bildimki, sotqinlik oddiy aytganda mana shunaqa faqat o'zini foydasi yo'lida hech narsadan tortmaydigan odamlar ko'p ekan. Ertaga ularga shu 10 ming 15 ming beryaptimi, ertaga oddiy arzon 100 ming so'm berib mana vataningni sot desa ham sotib olishga tayyorlar ko'p ekanda to'g'risi. Bu juda yomon. Vaqtga bu to'xtar, lekin mani qo'limda bo'lganda man to'xtatgan bo'lardim. Lekin afsus, mana shu deputatlardan qaror, yo'q, deputatlarni qarori bilan emas, yo'q, shu deputatlar faqat esingizda bo'lsa qonun qabul qiladi. O'zbekistonda normativ huquqiy hujjatlar, ya'ni majburiy amal qilishi kerak bo'lgan hujjatlar faqat qonun emas, konstitutsiyaning yuqori tursa keyin qonun, keyin qaror, farmon, farmoyishlar, viloyat hokimlarini qarori, tuman hokimlarini qarori, vazirlik idoralarida buyruqlari, qarorlari adliya vazirligida ro'yxatdan o'tsa, uning ichida faqat qonundagina deputatlar qabul qiladi, to'g'ri tushun. Bu joriy qilinayotgan tartiblar qonun bilan emas, qaror bilan, qonun osti hujjatlar, yo hukumatni qarorlari, ya'ni vazirlar mahkamasi yoki vazirlik idoralarida qarorlarida adliyadan ro'yxatdan o'tkazyapti. Va yana aytaman, bu yaxshi emas aslida, lekin profilaktika uchun, tarbiya uchun deb kimlardir aytayotgandir. Man to'g'risini aytsam, unga qo'shilmagan bo'lardim. Man bu qanday tarbiya? Sotqinlar yetishtirib chiqaradiganga o'xshab qolyapti-da. U ertaga nimalarni olib kelishi mumkin oqibatga? Ya'niki shundan tap tortmagan odam ertaga aytib, bundan ham og'irroq narsani taklif qilsangiz, pul uchun hech narsani tap tortmaydigan bir shunaqa toifa odamlarni yaratib qo'ymayapmizmi degan joyi ham bor. Lekin ikkinchi tomoni to'g'ri, yo'llarda tartib bo'lishiga, boshqaga sharoit yaratib beradi. Undan ko'z yummayman gapni. Lekin parkovka masalasida misol, bir joyga to'xtash yoki yo'llarni ahvoli misol, ta'mir talabligi ba'zan majbur bo'lib qoidani buzib qo'yadi. Ana o'sha o'zi ideal darajada bo'lsa-ki, hamma sharoit qilib qo'yilgan bo'lsa, o'shanda ham ochiqchasiga buzayotgan bo'lsa odamlar, da bu haddidan oshibdi, mana shunday qilish kerak, ya'ni odamlar ham rasmga olib jo'natversin derdim. Lekin biz infratuzilmani o'zi yaxshi qilib bera olmadik haligacha. Ba'zi joylarda parkovkani o'zi yo'q, bozorlarni atrofida yirik savdo markazi yoki ishxonalar joylashgan joyga boring, aylanib yuraverasiz, qayerga qo'yishingizni bilmay. Ba'zan kasalxonalarni oldida sharoitga to'lib ketgan, majbur bo'lasiz, qoidani buzib qo'yasiz, nima qilish kerak? Davlatim otam, Qur'oni Karimni mashhur suralari: hidli tasbeh, zamzam suv, misvoq, mushtikambar, qurancha va elektron tasbehlar. Birinchi etajida, keyin ikkinchi etajida. Ikkinchi etajida yovsin piyola, qimmat joynamoz, do'ppicha, men namoz o'rganaman. Keyin chiroyli tasbehlarni qo'yganmiz davlatlarimiz, otalarimiz uchun. Joyib ko'rinishdagi jannat tumonlarimiz uchun nabor kabalin. Kabalin ichida 30 porali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbeh, misvoqni ham eng qimmatidan, zamzam suv, mushtikambar, qurancha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namoz o'rganaman kitob. Undan tashqari hojir ro'mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbehlar, hidli tasbeh va qimmat joynamoz qo'yganmiz.